Uyingizga darvoza qidiryapsizmi? Unda biz sizlarga sifatli, hamyonbop va zamonaviy turdagi Namangan darvozalarini tavsiya qilamiz. O'lcham va dizaynlar sizni xohishingizga qarab bo'ladi. Narxlari 1 metr kvadrat uchun 500 mingdan 2 million so'mgacha. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatish mutlaqo bepul. Murojaat uchun quyidagi raqamga bog'lanishingiz mumkin. Namangan darvozalari, ishonchingiz garovi. Assalomu alaykum, Reformuz kanalining obunachilari va internet foydalanuvchilari. Biz boshladik. Putin g'arbga yadroviy qizil chiziq chizib berdi. Vladimir Putin Qo'shma Shtatlar va uning ittifoqchilariga qizil chiziq chizdi. Agar ular Ukrainaga uzoq masofali g'arb raketalari bilan Rossiya ichkarisida chuqur zarba berishga ruxsat bersa, Moskva yadroviy qurol bilan javob berish imkoniyatini ko'rib chiqadi. Ammo g'arbda ba'zilar uning so'zlarini so'roq ostiga oldi. U rostdan ham shuni nazarda tutdimi? Bu savol urushning borishi uchun juda muhim. Agar Putin Ukraina va uning ba'zi tarafdorlari ishonganidek lof qilayotgan bo'lsa, G'arb Moskva tahdidlaridan qat'iy nazar Kiyevni harbiy qo'llab-quvvatlashni chuqurlashtirishga tayyorligini his qilishi mumkin. Agar u jiddiy gapirayotgan bo'lsa, Moskva tomonidan qayta-qayta ta'kidlangan va Washington tan olgan mojaro 3-chi jahon urushiga aylanib ketish xavfi bor. Chorshanba kuni Putin bir qator ogohlantirish signallarining so'nggi qismida Rossiyaning yadro qurolidan foydalanishga olib kelishi mumkin bo'lgan ssenariylar ro'yxatini kengaytirdi. U buni samolyotlar, raketalar yoki dronlar ishtirokidagi yirik transchegaraviy odatiy hujumga javoban amalga oshirishi mumkin dedi u. Rossiyaga hujum qilgan mamlakatni qo'llab-quvvatlagan yadroviy kuchga ega raqib ushbu hujumning ishtirokchisi hisoblanadi. Putinning so'zlariga ko'ra, yadrodan foydalanish ekstremal chora va Rossiya bu masalaga doimo mas'uliyat bilan yondashgan. Kremlning sobiq maslahatchisi Sergey Markovning aytishicha, o'zgarishlar Rossiyaga ma'lum ssenariylarda, xususan Ukrainaga qarshi taktik yadroviy jang maydonida qurollardan foydalanishga yo'l ochgan. Hizbulloh Hasan Nasrullohning o'lganini tasdiqladi. Livanning Hizbulloh harakati Isroilning kecha Livan poytaxti Bayrutga uyushtirgan hujumi chog'ida o'z bosh kotibi Hasan Nasrulloh o'lganini tasdiqladi. Xabarda aytilishicha, Hizbulloh harakati bosh kotibi Hasan Nasrulloh bir kun avval Isroil armiyasi tomonidan Bayrutning janubiy hududlarida uyushtirilgan havo hujumlari natijasida halok bo'lgan. Hisobotda Hizbullohning boshqa yetakchilarining o'limiga ham ishora qilingan, biroq ularning nomi tilga olinmagan. Amerikaning New York Times gazetasi ma'lum qiladi, Hasan Nasrullohga hujum Hizbulloh ning yuqori lavozimdagi rahbarlari, jumladan Nasrulloh yerosti bunkerida yig'ilish o'tkazayotgani haqidagi ma'lumotlar paydo bo'lganidan keyin sodir bo'ldi. Suratda AQSh tomonidan Isroilga taqdim qilingan va kecha Isroil tomonidan Livan xalqini bombardimon qilish uchun foydalanilgan bunker bombasi tasvirlangan. Bombalanayotgan G'azo 358 kunning asosiy voqealari. Isroil G'azo sektorida bosqinchilik va qirg'in barot urushini boshlaganiga 358 kun bo'ldi. 24 soat davomida G'azo sektori, Yordan daryosining g'arbiy sohili hamda butun yaqin sharq hududida sodir bo'lgan asosiy voqealar. Bosqinchilar Rafahdagi turar joy binolari va Nusayrat lageriga hujum qildi. Urush boshlangandan buyon 41534 kishi shahid bo'ldi. Tun bo'yi ishg'olchilar Livanga misli ko'rilmagan hujumlar uyushtirdi. Faqatgina tongning o'zida Bayrut chekkasiga 30 ta hujum uyushtirildi. O'nlab binolar vayron bo'lgan, shahidlar soni noma'lum. Natsistlarning Livanning aholisi joylashgan Dahiya tumaniga bergan zarbalari butun boshli mavzeni yer yuzidan yo'q qildi. Bosqinchilar va Amerika matbuotiga ko'ra, Hizbulloh bosh kotibi Hasan Nasrulloh Bayrutga qilingan hujumda halok bo'lgan. Eronning Taslim agentligi bosh kotibi bilan hammasi yaxshi ekanini xabar qilgan. Hizbulloh Hayfa, Safat, Nosira, Jalila va Akrga yirik raketa zarbalarini berdi. Ko'chmanchilar orasida yaradorlar bor. Yevropa ittifoqi rahbari aytadi, biz faqat AQShga tayana olmaymiz. Hech kim qonxo'r Netanyaxuni to'xtata olmayotganga o'xshaydi. Afsuski. Harbiy ekspert Fayaz Duayri aytadi, Hizbullohning Bayrutdagi shtab-kvartirasiga qilingan hujumlar partiya ichida halokatli xavfsizlik bo'shlig'i mavjudligini tasdiqlaydi. Xomanayi ogohlantirdi, Livan Isroilni pushaymon qiladi, tavbasiga tayantiradi. Eron oliy rahbari Oyatulloh Ali Xomanayi Isroilning Livanga bergan zarbalarini qoraladi, biroq Livandagi Hizbulloh tashkiloti rahbari Hasan Nasrullohni tilga olmadi. Ali Xomanayi shanba kuni so'zlagan nutqida Isroilning harakatlarini ahmoqlik deb atadi. U Isroilning Livanga havo hujumlarini qoraladi, biroq Isroilning Hasan Nasrullohning o'limi haqidagi bayonotlarga izoh bermadi. Shu bilan birga Tasnim agentligining xabar berishicha, Eron oliy rahbari Livan Isroilni yaqin sharq mintaqasidagi qilmishlaridan pushaymon qilishini aytgan. Bugun Livan ham Xudoning yordami bilan yovuz va surbet dushmanni bostirib kirganiga afsuslanishga majbur qiladi, dedi Xomanayi. Sionistik tuzilma Hizbulloh infratuzilmasiga jiddiy zarba berishi uchun juda kichik. Mintaqadagi barcha qarshilik kuchlari Hizbullohni qo'llab-quvvatlaydi.
Hizbulloh boshchiligidagi qarshilik kuchlari mintaqa taqdirini hal qiladi, dedi Xomanay. Video ostida o'z fikringizni qoldiring, haqorat qilmang. Reforma o'z voqealar rivojini yoritishda davom etadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.